Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi montajimiz, Xudo xohlasa, Farg'ona viloyati Toshloq tumanida bo'lib o'tdi. Bu yerga Lega firmasidan veranda qilib o'rnatganmiz. Romlarimiz размер i 235 ga 186, 280 ga eshigimiz, F eshigimiz. Bu ham 186. Eshigimiz balandligi 266. Narigi chekkadagi romimizni размер i 255 ga 186 bo'lgan, 20 lik подоконник lari bilan kelib o'rnagan. Oynalarimiz yo'l bir qavat oyna bo'lgan. Firmamiz Lega bo'lgan, rangi коричневый цвет da, легировка lari o'ta go'zal, chiroyli chiqqan. Ichkaridan ko'rinishdan ko'rsatib o'taman. Ichkaridan ko'rinishlari xuddi shunaqa fasonda. Har bitta romimizda bittadan ochilishi bor. Xudo xohlasa, bexijolat, chiroyli qilib o'rnatib berganmiz. Xo'p, eshiklarimiz taglariga keladigan bo'lsak, taglari arka ham bo'lgan. Ochilib yopilishlari go'zal. Замок imiz Sapa bo'lgan. Kraft ruchkalari bilan o'ta go'zal, qaytarishlari ham go'zal. Bu yerda ham xuddi shunaqa bitta ochilishi bor. Xo'p, размер larini yana bir qator aytib o'taman. 255 ga 186. Bunisi 280 ga 186. Bunisi 235 ga 186. To'rttadan ko'zi bor, o'rtadan bitta ochiladi. Lega firmasida 20 lik подоконник lari bilan chiroyli qilib qo'yib berganmiz. Коричневый цвет da. Xo'p. Bu tarafda yana bitta ikki qanotli eshigimiz bor. Bu tarafda yana bitta ikki qanotli eshigimiz ham bor. Bunisini размер i 119 ga 249 bo'lgan. Tepasi. Ichkaridan ko'rinishini ko'rsataman. Xo'p. Buni ham taglari arkafon bo'lgan, oynasi bir qavat, замок lari bir xil. Xo'p, 119 ga 246 bo'lgan, 49 bo'lgan. Buni ham qulanishlari, ochilib yopilishlari o'ta go'zal. Xudo xohlasa, bexijolat kelib o'rnadi. Ha, narxiga keladigan bo'lsak, общий summasi подоконник lari bilan bu yerda bitta eshik, bu yerda ikkita rom, bitta F eshigimiz bo'lib 11 million 300 ming so'mga kelib o'rnadi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqishlar mumkin. Hammalarga kattakon rahmat.